Akalar, sizlar uchun 2009-yil Best Matiz topib qo'ydim. Holatlari yaxshi, motor holatlari. Gaz, benzin yuraverar ekan. Ballonlarga kelsak, ballonlar yaxshi holatda turibdi. Ancha-muncha qishib ketaveradi. Yurgan пробег lari. Аккуратный turibdi, yaxshi чехол polilardan bo'lgan. Barlarigacha bor. Mashina minishga tayyor ekan. Hech qanaqa ayb, nuqson, dildiqra qiladigan joylari yo'q. Ballonlar orqadan ko'rinishlari. Shilingan, tilingan joylari yo'q. Краска lari полный освежит deyishyapti. Yengil освежит bo'lgan. Best Matiz, Best konditsioner. Narxi nechi pul edi? 2400 ga beraman. $2400 bo'lishi. Telefon nomerlari 91lik. 91lik 678 678 31. 231. Telefon qilib baraka qilib olishlaring mumkin.